Tabriklayman, tabriklayman City muxlislarini, hammani tabriklayman. Va shu bilan birga o'zimni tabriklayman. Realda yutib oldik. Da o'zicha birinchi gol urib olib menga katta gapirganlar, mada donat qilib o'zlaricha "Nima bo'lyapti, nima bo'lyapti" deganlar. Qanisizlar? Sizlar qanisizlar? Qanisizlar dedim men sizlarga. Bitta bitta kelinglar, bitta bitta sizlarni shunaqangi mada mana kim bor mana menga rosa o'zlaricha Skarnil degan, Roro, Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo degan David mada rosa men tashlagan Samandar qani nima? Samandar uxlab qol. Bir anaqa отметка qilib yuboringlar Samandarni gruppaga резкий. Uxlab yuboring degan bola o'zi sekingina uxlab yuborib shekilli, ha? Ha?